Assalomu alaykum, Instagram, YouTube, TikTok kuzatuvchilari. Akalar, bu traktorimizdan videosini so'raganlar bo'ldi. Mana bu Belarusimizni ishga tayyor holatda, maniki videosini qo'yib boramiz. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilib so'rashlari mumkin. Telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Rullari gidravlika. Ikkita oldi baloni yangi. Akkumulyator statorlari bor. Motor holatlari zo'r, kamchiligi yo'q. Коробка uzatmalari ham zo'r holatda. Moy chiqargan joyi yo'q, boshqa qilgan joyi yo'q. Ideal holatda turibdi traktorimiz. Bu traktorimiz yiliga kelsak, yili 96, ishga tayyor. Kamchiligi yo'q. Videoni tarqatib boramiz, akalar, videoni tarqatamiz. Traktor so'raganlar bor, qiziqqanlar bor, akalar, qadrdonlar. Izlab yurganlar bor baribir. Shunday traktor, ideal holatda traktor olaman deganlar bor, akalar. Shularga jo'natib qo'yamiz, akalar. Reklama xizmatlarimiz ham bor, akalar. Traktor sotamiz deganlarni, texnika sotamiz deganlar bo'lsa, reklamasini ham qilib berib qo'yaveramiz ularni ham kelishilgan holda. Mana bu tomonlari. Yoqmas, коробка, kojiq, hamma joyi soz holatda. Singan, yorilgan joyi yo'q, boshqa joyi yo'q. Ideal holatda turibdi traktorimiz. Bu traktorning narxiga kelsak, bu traktorning narxi 80 million so'm deyilyapti, savdosi bor, akalar. Kelishilgan narxda beriladi, kelishtirib.